Bilasizmi? Men to'yib ketdim. Yashashdan to'ydim, shu odamni ko'rishdan to'ydim. Umuman ko'rgim kelmayapti. Shu odamni eslasam yuragim orqaga tortib ketyapti. Endi nima bo'lar ekan? Men bu odamdan qanday yashayman ekan? Degan insonlarni ichidagi qo'rquv holatini ildizi. Bu abyuzer munosabatlar. Abyuzer munosabat insonlarning hayotini do'zaxga aylantiradi. Meni hayotimni do'zax qilding degan narsa abyuzer munosabat. Insonlarni ichiga qo'rquv soladi. Hayotga yashashiga kuch qolmaydi. Bugun shu haqda gaplashamiz. Gaplashamiz. Ko'pincha bu insonlarni qandaydir bir bezdiruvchi munosabatlar desak ham bo'ladi. Inson to'yib ketadigan munosabatlar. Toksik munosabatlar. Toksik munosabatlar bu bir inson bilan ikkinchi inson o'rtasidagi konflikt, yechilmaydigan konflikt. Li munosabatlar toksik munosabatlar deyiladi. Lekin shu toksik munosabatlarga ega bo'lgan insonlar abyuzerlar deyiladi. Abyuzerning birinchi ko'rinishi bu nazorat. Sen qayerdasan? Hozir qayerdaligingni ayt menga. Chiqib ketayotganingda menga aytishing kerak, har bir yurgan yo'lingda aytishing kerak, gapirgan gapingda aytishing kerak. Men seni nazorat qilaman. Bu go'yoki qo'llab-quvvatlashga o'xshaydi. Shu inson men haqimda qayg'uryapti. Shu inson meni o'ylab shunaqa qilyapti. Meni qayerdaligimni, nima qilayotganligimni bilishi u meni qo'llab-quvvatlayotgandi bo'lmaydi. Hech ham qilmas. Bu nazorat dahshatli nazorat. Bu nazorat boshida qo'llab-quvvatlayotganga o'xshaydi, ammo bu qo'llab-quvvatlash emas. Bu sizning ustingizdan o'qilgan hukm. Ya'ni biron joyga borishdan oldin xo'p aytibsiz. Men ham aytaman turmush o'rtog'imga. Ota-onamga aytishim mumkin, onamga aytishim mumkin, ketyapman, boryapman deyishim mumkin. Lekin o'sha joyda qo'rqib turishni paydo bo'ladigan narsada nimaga qo'rqadi? Nimaga qo'rqish kerak? Aytdi-aytdi ketavermaydimi? Yo'q, aytdi-aytdi ketavermaydi. Aytgandan keyin mana shu joyda aldading. Mana shu joyda telefonni vaqtda ko'tarmading. Mana shu joyda videoni yoqib atrofingni ko'rsatmading. O'sha joyda oldingda birov bor edi. U joyga borishdan oldin seni ichingda boshqa gap bo'lgan degan ikkinchi etap boshlanadi. Ya'ni nazorat har doim ham qo'llab-quvvatlash emas ekanligini insonlar tushunishi kerak. Endi siz aytishingiz mumkin. Hammani miyasida bitta narsa paydo bo'ldi. Yigitlar nazorat qiladimi? Albatta, hozirgi berilgan ta'rif ko'proq erkaklarga xos bo'lgani uchun ko'pincha shunaqa tushuniladi. Ya'ni nazorat erkaklar tomonidan bo'ladi. O'sha qayerdasan, nima qilib yuribsan, video qilib yoqib ko'rsat atrofingni degan holatlar erkaklar tomonidan va bu toksik munosabatlar ko'proq erkaklarga xos deb tushuniladi. Yo'q. Ayollardagi abyuz undan ham og'ir. Ayolni abyuzerligi mana shu abyuzerlikni birinchi ko'rinishi nazorat ayolni abyuzerligi undan ham og'ir. Ayol kishini abyuzerligi siz hozir boshqa ayolga ketyapsiz, siz meni aldab boshqa bilan yozishyapsiz, men sizni tekshirishim kerak, sizga ishonib olishim uchun men sizni nazorat qilishim kerak, telegramingizni menga ulab bering, men ham sizga ulayman, ammo uni orqasidan urush
Vaqtda telefon ko'tarmadingiz, vaqtda javob bermadingiz, o'sha paytda nima qilayotgandingiz, ishxonadaman deb aldadingiz, u ish yuzasidan ketmagandingiz, avvalgi gaplashgan sinfdoshlaringizda oldida bo'lgandingiz, o'shalarni men taniyman va hokazo. Ya'ni qiz bola abyuzerlar ham bor. Ya'ni uylanayotgan yigitlar toksik munosabatlarga kirib qolayotganda bu nazoratni o'tayam mehr o'tayam meni yaxshi ko'rib qoldi. O'tayam menga sevgisini haddan tashqari ko'p sadoqatli deb. Sadoqatli meni hech kimga bergisi kelmayapti, hech kimga ravo ko'rmayapti, hammadan qizg'anyapti. Kechirib qo'yibsiz, naqa emas. Bu abyuz. Abyuzning birinchi ko'rinishi bu nazorat. Nazorat totalni nazoratga boradi. Sekin-sekin u bilan gaplashmaysan. Otaningga bormaysan, sinfdoshlaring bilan gaplashmaysan, telefon tutmaysan, Telegram kirmaysan, Instagramga kirmaysan, sening seni noto'g'ri yo'lga buradi, u bilan gaplashmaysan, ota-onang bilan gaplashmaysan. Men bilan yashaydigan bo'lsang, ota-onang bilan gaplashmaysan. Hatto men yaqinda bir shunaqa abyuzni ko'rdim. Farzandini O'zbekistonda qoldirib, o'zi er-xotin turmush balandpastini to'g'irlash uchun chet elga ketishgan va o'sha ayolga abyuzerlik qilib, farzandingni biz senga ko'rsatmaymiz. Hozir seni video orqali farzanding bilan gaplashadigan bo'lsang, farzanding yig'lab qoladi. Diga abyuzerlik qilyapti. Ya'ni bolani o'z nazoratiga olyapti, qaynona bolani o'z nazoratiga olyapti, boshqalar va haqqi onasidan nazoratni tortib olib, sen nazorat qilmaysan, biz seni nazorat qilamiz. Bugun ovqat yedingmi? Bugun bolangni emizdingmi? Bugun qanaqa ovqatlar yeding bolani qorni og'rimasligi uchun? Sen hozir noto'g'ri ovqat yeb qo'ygansan. Sen hozir noto'g'ri qilib qo'ygansan. O'g'lini nazorat, kelinini nazorat. Hammani nazorat qiladigan abyuzning birinchi ko'rinishi bu nazoratdan iborat. Bu qo'llab-quvvatlash emas, bu mehr emas. Bu o'sha insonni sekin-sekin qafasga solish. Ikkinchi abyuzning ikkinchi ko'rinishi bu stalking. Ajoyib so'zmi? Albatta. Stalking bu endi sotsial ijtimoiy tarmoqlarda o'sha insonni nazorat qilish. Telegramda uni yozishmalarini o'qish, qandaydir bir eski qolib ketgan Facebook yoki Одноклассники yoki yana o'shanga o'xshagan sahifalarida uning o'rtoqlariga xufiyona yozishmalar qilib, bu qizni tanirmiding, bu qiz bilganiga like qo'ygan eding, ularni rasmga olish, ularni taxlab qo'yish, unga podpiska qilganlar bilan xufiyona suhbat qilib, qandaydir bir materiallar to'plash, bu stalking hozirgi ijtimoiy tarmoqqa mayli ning abyuziv ko'rinishidir. Postlarni tagiga qandaydir bir narsalar yozib chiqish, o'sha yerdagi insonlar bilan xufiyona gaplashish, nima deydi, haqorat, uyga kelgandan keyin mana shu insonga bir narsa degansan, qo'ygansan, nimaga senga lak qo'ydi, nimaga senga podpiska tashadi, nimaga u bo'ldi, bu bo'ldi, stalking. Stalking eng og'ir ko'rinish. Stalking ham juda og'ir ko'rinish bu. Qizlarda ham bor, yigitlarda ham bor, hozirgi qaynonalarda ham bor. Nimaga qaynonalarda bor? Chunki qaynonalar ham hozir ijtimoiy tarmoqlarga azob bo'lgan yoshdagi vakil bo'lyapti. 50 yoshda juda ko'p insonlarda o'g'li bilan gaplashadi, Koreyada bo'ladi yoki boshqa joyda bo'ladi. Va ular bilan gaplashish uchun sekin-sekin tarmoqlarga ulanyapti va ularda ham endi yoshi katta insonlardagi ham stalking paydo bo'lyapti. Stalkingda o'zbekcha ko'rinishi bu g'iybat. Bu g'iybat. Bu boshqacha ko'rinishdagi g'iybat. Gaplashib oladi,
o'rtoqlarini bilib oladi, o'rtoqlariga podpiska tashlaydi, o'rtoqlariga xat yozadi. Bu qiz taniganmisan, bu qiz avval nima qilgan, hozir bilan nima dedi, ha, va hokazo, hokazo. Shubha bilan birgalikda keladi. Shubha bilan birgalikda kelsa og'irroq ko'rinishi bo'ladi. Ammo agressiya bilan birga kelsa, bu o'sha insonning samosenkasini tushishiga, o'ziga baho berishini tushishiga, kechalari uxlamasligiga, o'sha ijtimoiy tarmoqlardan chiqib, o'sha stalkingdan voz kechish uchun chiqib, endi uni bolalikdagi do'stlari yoki institutdagi do'stlardan ham mosuvo bo'ladi. Sekin-sekin undan chiqib ketadi. Uchinchisini kutyapsizmi? Uchinchisi haqorat, pastga urish. Haqorat, pastga urish. Abyuzerlikning abyuzer sizning hayotingizda abyuzer bormi? Abyuzerning uchinchi ko'rinishi bu haqorat. Sen aybdorsan. Sen shunaqa qilmaganingda men bu gapni gapirmagan bo'lardim. Bir insonni yaqinini oldida boshqa inson bilan urushib ketadi. Boshqa inson bilan urushib ketadi-da, aytadiki, "Sen men seni himoya qilish uchun u bilan urushib ketdim" dedi. "Seni himoyamga olish uchun u bilan urushib ketdim" dedi. Vaholanki o'sha oldidagi ayoli, yaxshi ko'rgan qizi, kim o'rtog'i, ishxonadagi xodimi kim bo'lishdan qat'iy nazar, shu insonni urushib ketgan inson ham, urushgan inson ham bir-biri bilan urushganda va urushib ketganda o'zini aybdor his qiladi. Sen aybdor bo'lding. Sen shu ishni qilmaganingda men urushib ketmas edim. Sen aybdor bo'lding. Sen aybdorsan. Sen agar shu ishni qilmaganingda men kechikmas edim. Sen shu ishni qilmaganingda men bu qilmasdim. Bilasizmi? Eng yomon mana shu haqoratdan yana bittasi shartli. Shartli mehr berish. Agar sen hozir ovqatingni oxirigacha yaxshi ko'rma, yeb qo'ymasang, men seni yaxshi ko'rmayman. Ovqatingni oxirigacha yeb qo'ymasang, men seni yaxshi ko'rmayman, bolasi ketadi. Agar sen hozir yig'lashdan to'xtamasang, men ketib qolaman. Bu ham abyuz. Bu ham abyuzerlik. Haqorat bilan birga abyuz. Ya'ni qanaqa haqorat? Sen o'g'il bola emassan. O'g'il bola yig'lamasdi. Qiz bola bo'lib qoldi. Mana haqorat, uni orqasidan abyuz. Endi men ketib qolaman. Sen menga kerak emassan. Seni berib yuboraman. Ertalab turganingda oning bo'lmaydi. Ketib qolgan bo'ladi. Senga ovqatingni qilib bermayman. Onalarni bolalariga abyuzeri haqoratdan tashqari ey pakana tur ey aytaylik lapchaygi ey qoravoy haqorat haqorat abyuz haqorat abyuz va bu joyda yana bitta abyuzerni turi neglect bu ham qiziqarli. Neglekt qiziqarlimi? Albatta. Xalq neglektni nimaligini bilish kerakmi? Neglekt. Neglekt bu xor bo'lgan, zor bo'lgan ko'rinishga olib kelish. Ya'ni hozir farzandiga sut kerak. Sut ertalab olib keling deb aytdi. Kechqurun sut olib kelmadi va sut olib kelmadingiz-ku desa eshiklar urib tashlab, baqirib tashlab, biror narsani otib tashlab, mani ishim ko'pligini bilasan-ku. Sen aybdorsan, bolani hozir och qoldirgan sansan. Chunki vaqtda aytmadi. Aytsa telegramdan yozib qo'ymadi. Telegramdan yozib qo'ysa telegram ko'rishga vaqtim bo'lmadi, sen menga eslatmading. Eslataman deb telefon qilsa, sen meni ishdaligimni bilib turib, ish paytimda telefon qilding. SMS yozsa, SMSda o'qishga vaqtim bo'lmaganini bilasan-ku. Chorasiz qoldiradi.
o'zini shunchalik ayblaydiki, chorasi qoldi. Bor o'zing endi kecha soat 12 da bolaga ovqat topding. Neglect duo qilib qo'lini mana shunday qiladi-da, o'sha insonni bir g'ijimlab ko'radi. Qani bu bo'ysunib yalinishga qanchalik kuchi yetadi? Qanchalik kuchi yetadi? Farzandni ham neglect bilan katta qiladi. Neglect farzandda qanaqa bo'ladi? Oyi farzand neglectlar, farzandga bo'lgan neglectlar. Oyi, oyjon, adam nima dedilar? Hali oila qotdimlar? Bitta bizga qolmizdi, anaqa o'sha narsani qo'qoymagan. Bitta bizga hali aytmabmizda, nima qilishdi? Yoki mana shu kitobni olish kerak, yozda kitob o'qish kerak desa, iltimos, o'sha kitobni olib bering, men yozda kitob o'qishim kerak ekan. Sen yaxshi bo'lsang olasan. Bola har kuni yaxshi bo'lishga harakat qiladi. Yaxshi bo'lish nimaligini bilmaydi. Erta turib ko'radi, idish yuvib ko'radi, uydan chiqma desa uydan chiqmay ko'radi, lekin haligi bola zo'r bo'lgan narsa olib berilmaydi. Bu xo'rlash, xorlash, zo'riqtirish va o'shani olib berish uchun yoki o'sha narsaga yetkazish uchun yig'lash, yig'latish darajasiga olib borish. Oxir oqibatida yig'laydi. Olib bermang, kerakmasam deya olmaydi, chunki kerak. Neglect. Neglect depressiyani boshi. Keyingi turi? Keyingi turi emotsional kachel. Ya'ni kecha neglect qildimmi, bugun yuringlar hammalaringni bir restoranga olib boraman dedi. Restoranda katta pul sarflab bir o'tirish qilib beradi, hamma xursand, hamma xursand bo'lgandan keyin uyga kelgandan keyin bozor qilib bering desa, sen bilarding-ku men bor yo'g'i oyligimni bir qismini olganimni. Kecha hammalaringni xursand qilish uchun men restoranga olib bordim. A bugun uyda ovqat yo'q. Nimaga o'zing restoranga bormayman demadi? Men sizlarni xursand qilish uchun restoranga olib bordim. Bilmasmiding faqat o'sha pul borligini. Men uyda hamma narsa bor deb o'ylagan edim. Hamma narsa yo'qligini nimaga kecha aytmading? Men bugun bozor qila olmayman. Sen dursan chunki. Iltimos, iltimos. Men bilmay qolman. Nimani bilmading? Nimani bilmading? Maza qilding-ku kecha. Nimaga meni shu darajada qiynashing kerak edi? O'sha joyga bormayman deganingda bugun sen aytganing bo'lar edi. Meni sen qiynayapsan. Sen qiynayapsan. Hozir men shu ishni qila olmasligimni bilib sen qiynalyapsan. Bu emotsional qachil. Ya'ni bitta ko'tarib beradi, xursand qilib beradi, bitta shunday yerga masalan bir pomidorni yerga shunday otib tashlaysiz, qanaqa bo'lib ketadi? Tarvuz deylik, tarvuzni ko'tarasiz deb yerga tashlaysiz. O'sha inson o'shanaqa majaqlanib ketadi. Bu emotsional qachil. Bir marta ko'taradi, keyin o'sha inson ana shu ko'tarilgan joyini eslab qoladi-da, yana o'shanaqa qo'llab-quvvatlash, yana ko'tarib berish bo'ladimi, yo'qmi kutib yashaydi. Sizning hayotingizda shunaqa narsalar uchraganmi? Emotsional qachellar. Bu menimcha unaqada o'zbek tilida emotsional hissiy barqarorsizlik deyiladi. Ya'ni his abyuz munosabatlari orqali bitta insonni naqalarni hissiyotlarini o'zgarishiga sabab bo'lish. Bir qarasa xursand, bir qarasa bu ko'pincha kuzatilishi mumkin. Masalan, inson qanaqadir yaxshi munosabatni kutib bir inson bilan suhbatni boshlayotgan paytda, masalan, u insonni qanaqadir yomon javobni yoki bo'lmasa o'zi kutilmagan holatdagi vaziyatni olish paytida ham vujudga kelishi mumkin. Ya'ni bunchalik siz aytganchalik emas, ya'ni bu qanday? Masalan, kecha yaxshi gaplashdi, yaxshi orzular qilishdi, yaxshi planlar qilishdi-da, bugun telefon ko'tarmaydi. Emotsional qachellar bu men bitta gaplashib o'tirganda emas.
Bu emotsional kachelik bo'lishiga bitta xulq-atvor, bitta bir yomon holat bo'ladi. Ya'ni hozir yaxshi, voy, butunimiz shunaqa bo'lsa edi degan joyda ertasi kun telefon ko'tarmaydi. Saldan keyin paydo bo'lib qoladi-da telefon ko'tarmaganligini, buni yig'layotganligini, tushunmay qolganligini umuman hisobga olmagandek go'yo, ya'ni indamasa, yo'q, men tushunganim yo'q, yo'q, bilmadim. A sen bir hafta yo'qolib ketdi. Yo'q, men o'zim ishim qilib yurdim. Men seni kutdim, biz shunaqa rejamiz bor edi. Biz shunaqa rejamiz bor edi. O'sha kuni esingizdami, biz gaplashuvdik. Shunaqa rejamiz bor edi. Biz falon joyga bormay, ha, yo'q. Buzilib ketdi-da bu narsalar. Bo'ldi, bugun boshqatdan boshlaymiz, bugun boshqatdan boshlaymiz degan joyda yana tashab ketadi. Sizga bitta savol. Bizning gapimizni eshitib yigitlar o'zini tanib qolsa-ya? Balki bunaqa munosabatlar albatta juda ko'p murojaat qilishadi, bor hayotda. Chiqadi deb o'ylayman, ya'ni haqiqiy o'zini holatini tushungan, balki menda ham shunaqa bordir, balki men gaplashadigan qizda shunaqa muammo bordir yoki qizda shunaqa fikrda kelishi mumkin, men gaplashadigan yigit haqiqatdan ham shunaqadir, shunaqa degan fikrga kelishlarga sabab bo'lishi mumkin. Demak, agar siz o'zingizni abyuzer ekanligingizni tushunib qolgan bo'lsangiz, baxtsiz hayotdan qo'rqing. Abyuzerga uchrab qolgan inson qachonki o'zini destruksiyasini to'g'rilab olmaguncha hayotida rahbar abyuzer, qo'shni abyuzer, o'rtoq abyuzer, sirdosh abyuzer, abyuzerlardan chiqa olmaydi. Faqatgina o'zi o'zgaradi, abyuzerdan chiqa oladi. Va abyuzer insonni o'zi ham hayotda baxt erishmaydi. Uning bitta munosabati oxirgacha bormaydi. U tashab ketish, qaytib olish, bo'ysundirish bilan umri o'tib ketadi. Bu degani, ishxonasi bo'lsa, ishxonasi yo'qolib ketishi, aytaylik, yaqin do'stlari yo'qolib ketishi, aytaylik, abyuzerni hayotini o'zi bo'g'im-bo'g'imlardan iborat. Har bo'g'im bitta pastlash, har bo'g'im bitta pastlash. Konflikt bilan abyuzerlikda farqi nima deb o'ylaysizmi? Masalan, har bitta insonning hayotida konflikt bor. Siz hozir aytayotgan gaplarim konflikti bo'lyapsiz. Bu qanaqa munosabat aslida? Yo, konflikt munosabati bo'lyapsiz. Yo'q, bu konflikt munosabati emas. Konflikt munosabat rivojlanishga olib keladi. Konflikt munosabat sog'lom odamlarda ham bo'ladi. Abyuzer munosabati esa konflikt munosabat emas. Uni oxiri o'sha insonni bo'ysundirish, xorlash, xo'rlash, o'ziga tobe qilishga olib boradi. Konflikt munosabatlari esa ikkita insonni oldidagi muammoni yechib rivojlanishga olib boradi. Konflikt yomon emas. Ya'ni bu o'zini fikrini aytayapti, chiqishmayapti. Meni fikrim mandaqa deyapti. Bu o'zini fikrini aytayapti, chiqishmayapti. Lekin o'rtada bir qandaydir bir o'ylab ko'rish bilan uchinchi bir fikrga ega bo'lish mumkin. Bu konflikt munosabati hisoblanadi. Konflikt munosabat hamma joyda bor. Ishxonada bor, o'rtoqlar orasida bor, konflikt bo'lib qolishi mumkin. Er-xotin orasida, aka-singil orasida, xola-ma orasida hamma joyda konflikt munosabat bo'lishi mumkin. Konflikt munosabat insonlarni konfliktga olib kirib, olib chiqayotgan paytda ularni rivojlantirib beradi. Abyuzer munosabatlar esa depressiyaga, qo'rquvlarga, hayotdan ko'nib qolishga, ichki yashash resurslarini yo'qolib ketishiga olib keladi. Men unaqa inson emas edim deyishadi. Yaqinda o'sha dunyo kuzatgan bir o'sha Beshimbayevni o'sha o'z ayoli bilan bo'lgan munosabati konflikt munosabati emas edi, u abyuz munosabati. Abyuz munosabati edi. Keyingisi gazlayting. Gazlayting. Gazlayting munosabati. Gazlayting nima unaqa deb o'ylayapsan? Sen hozir meni yolg'onchiga chiqarib qo'yding. Sen yolg'onchiga chiqarib qo'yding.
meni noto'g'ri tushunding. Men hech ham unaqa demoqchi emasdim. Sen noto'g'ri tushunding meni. Sen meni hozir noto'g'ri tushunding. Meni to'g'ri tushunganingda hozir unaqa bo'lmas edi. Gazlayting. O'yidan, xulq-atvoridan uni ayblab o'zini foydasiga, o'zini foydasiga o'zini oppoq qilib olib chiqib ketish. Gazlayting juda ham og'ir munosabat. Endi har safar o'aydor bo'lib qoladi. Nimadan bo'lsa ham o'aydor bo'lib qoladi. Gazlayting munosabatni oxirida o'sha ayol har kuni yig'laydi. Har kuni yig'laydi. Agressiya. Agressiya baqirish. Haqorat bilan baqirish. Agressiyaning qanaqa turlari bor? Stolni urish, idishlarni otib yuborish, biror narsa aytmoqchi bo'lganda eshikni urgan paytda haligi insonni yuragi mundoq qilib bitaniga shunday uradiki, kutmagan holatda uradi-da. Agar kutgan holatda ursa, o'zini olib qochishi mumkin, boshqa qilishi mumkin. Kutmagan holatda eshikni urib keladi. Kutmagan holatda biror narsani otib yuboradi. Kutma va yana jim bo'lib qolib, xuddi hech narsa bo'lmagandek bo'ladi. Agressiya qo'rqitish bilan, ya'ni men o'zimni birasa qilib qo'yaman san dastingdan. Ya'ni shu inson ayblab o'zini birasa qilib qolib agressiya qilish yoki gaplashmay qo'yib agressiya qilish yoki birovlarga qanaqaligingni ko'rsatib beraman. Birovlarga seni sirlaringni oshkor qilaman. Birovlarga seni haqiqiy yuzingni ochib beraman degan yoki kulish ustida o'rtoqlari kel ovqat qipti yeb bo'lmaydi. Raza o'tirib olib kuldik. Qachon sen bunaqa ovqat qilishni o'rgandik? Bunda o'ylab qaraganingizda oddiy kulishdek hisoblanyapti. Lekin uni tagida o'sha insonga agressiya, ya'ni ko'pchilikni ichida sazoyi qilish, uyaltirish, ustidan kulish, kulib do'stona gapirib, o'sha insonni o'zini joniga qasd qilish darajasiga olib borish agressiyalari mavjud. Ular bilan yashaydigan insonlar har doim hayotda stresslar bilan, ma'lum bir stresslar bilan yashashadi. Albatta, shunaqa stress bo'ladiki, shodan kelmasa-yu uzoqroq yursa-yu, shu bir narsani so'ramasam-u degan darajaga bor. Samosenkasi tushib ketadi, birov bilan gaplashgisi kelmay qoladi, depressiyalarga tushadi, o'zligini yo'qotadi, yashashga kuchi qolmaydi, maqsadlar qo'ya olmaydi. Maqsad qo'ysa, maqsadini ustidan kuladi, bir kiyim olsa, kiyimini ustidan kuladi va keyingi tanqid kuchli tanqid. Kuchli tanqid qanaqasiga? Aytaylik, semiz bo'lib ketgan bo'lsa, har kuni o'tganda ham, ketganda ham semizligini ustidan kulish. Masalan, bu semiz ayol 3 oyda ozolmaydi, lekin qo'ldan kelmagan ishni buyuradi. Sen bugundan boshlab 3 oyda ozasan dedi. Yoki aytaylik, 16 yoshda turmushga chiqqan, 35 yoshgacha 3ta farzand katta qilgan, 35 yoshida sen institutga kirasan dedi. Sen ingliz tilini o'qiysan dedi. Ya'ni o'zini qo'ldan kelmagan ishlarni buyurish. Bu ham juda ham og'ir tanqid, og'ir tanqid. Masalan, avval qilib ko'rmagan ishini sen mana shuni bajarasan, qo'ldan kelmagan ishlarni buyurish. Og'ir oqibat toksik munosabatlarni abyuzerga uchrab qolganingizni aniqlash uchun agar shu inson bilan siz rivojlanayotgan bo'lsangiz, siz konfliktdasiz. Konflikt bor, rivojlanyapsiz. Konflikt hamma joyda bor. Agar shu inson bilan ruhiy salomatlik, hayotda zavqlanish, hayotda kayfiyatni borligi, maqsad borligi, biror narsaga intilishni saqlanib qolishi, shu inson bilan yana ko'rishishga, yana gaplashishga ishtiyoqni saqlanishi bu sog'lom munosabat. Toksik munosabat desa, ko'rgim kelmayapti, gaplashgim kelmayapti. Kelmasa yaxshi edi. Kelmasa yaxshi edi. O'zimni
ichki dunyomni aytgim kelmayapti, gaplashgim kelmayapti, ko'rgim kelmayapti. O'sha inson siz bo'lsangiz, o'sha inson siz bo'lsangiz, agar sizda abuser munosabatlari bo'lsa, o'shani 10 ta belgisini hozir aytib beraman. Abuser bilan siz yashagan bo'lsangiz, abuser sizni destruksiyaga uchratgan bo'lsa, sizdagi 10 ta mana shu belgini o'ylab ko'ring, demak sizda abuser munosabati bor va bo'lyapti va bo'lib o'tmoqda. Birinchisi doimiy ichdagi g'ashlik. U qilayotgan xatolarni o'zingizda ko'rish. U xato qilyapti, siz o'zingizni xato qilgandek his qilyapsiz. Ya'ni u bozorlik qilib kelmayapti, o'zingiz aybdor qilyapsiz. Uyda nimadir bir voqea bo'lyapti, o'zingiz aybdor his qilyapsiz. Ya'ni birinchisi xavotir, g'ashlik, ikkinchisi o'zini aybdor his qilish. Har bitta harakatda o'zini ayblash. Mana shuni noto'g'ri qildim, to'g'ri qilsam bo'lardi, to'g'ri qilsam unga yaxshi bo'lardi. Men shuni qilmaganim uchun u yaxshi emas. Men shuni qilmaganim uchun u yaxshi emas. Men shuni qilmaganligim uchun u baxtli emas. Men uni baxtli qila olmadim, men uni qo'llab-quvvatlay olmadim. Men unga vaqtida ayta olmadim. Men uni aytgan darajasida o'zimni oqlay olmadim. Uchinchisi boshqalarga o'zini partnyorini, turmush o'rtog'ini yoki yaxshi ko'rgan yigitini maqtab berib, o'zini yomonlash. Men unga loyiq emasman, u meni ana qiladi-da, endi malchilikda menga. Men o'zim unga loyiq emasman. Ya'ni turmush o'rtog'ini hamma joyda maqtash va o'zini pastga olish. Hozir yomon narsa bo'lib qoladi deb kutish. Hozir bir yomon narsa bo'lib qoladi deb kutish. Qattiq manipulyatsiyalarga uchrash. Ya'ni qanaqa manipulyatsiyalar? Dahshatli manipulyatsiyalar. Dahshatli manipulyatsiyalar. Ya'ni o'zini to'liq o'zgartirishga majbur qiladigan manipulyatsiyalar. Men hozir aytaman. Kecha shu xatoni qilgani uchun shunaqa bo'lib turibdi. Endi qilasan. Endi borasan. Endi o'zing ko'rsatib berasan. Manipulyatsiya. Manipulyativ harakatlar, manipulyativ so'zlashish, manipulyatsiyadan iborat bo'lgan munosabatlar. Hech qanaqa tanlov qo'ygizmaslik. Bormaysan. Bormaysan ota-onangga. Shu ishni qilding, endi ota-onangga bormaysan. Shu ishni qilding, endi bu ishni qilmaysan. Ya'ni tanlov qo'ygizmaslik, cheklash, erkinligini olib qo'yish, do'stlaridan, qo'llab-quvvatlashuvdan, yor birodarlaridan, o'zi yaxshi ko'rgan narsalardan ham sekin-sekin kesib, xuddi daraxtni bitta shoxini kesganday qilib yo'qotib olib borish. O'zini fido qilish. Qurbon. Endi boshqa yo'lim yo'q, men o'zim faqat qurbon qilaman. Farzandlariga, turmush o'rtog'iga va boshqalarga yaxshi ko'rinish uchun o'zidan voz kech. O'zini yaxshi ko'rishga harakat qilish uchun o'zidan voz kech. Yo'q, menga olib bermay qo'yaver, yo'q, olib bormay qo'yaver, yo'q, men ko'rib bo'lganman, bu bo'lganman, men harakat qilib bo'lganman. Senlarni ko'rsam yaxshiman, senlarni ko'rsam yaxshi bo'lganlarni ko'rsam baxtliman. Yo'q, hozir meni baxtli qilish uchun sen yaxshi bo'lgin. Yo'q, menga sotib bermagin, kerak emas. Demak, abuser munosabatlarni har joyda ko'rish mumkin. Yana bitta joyini aytayman. Ustoz va shogird. Ustoz va shogird o'rtasida ham abuser munosabatlar bo'lishi mumkin. Qilolmading, vaqtda qilmading, vaqtda o'qimading, men aytgandek tushunmading va hokazo. Abuser munosabatlik baxtsizlik. Umringiz o'tyapti. Baxtsizlik bilan umringiz o'tmasligi uchun mana shu yuqorida sanab o'tilgan abuser munosabatlarni
sizni hayotingizda, sizni miyangizda botqoqlikka tortib ketmasligi uchun yirtib tashlash. Buni yirtib tashlasak, bab yirtilmaydi dedi. U inson sizni hayotingizda bordi. O'rganish kerak. O'rganish, agar siz munosabatga kirmagan bo'lsangiz, o'zingizni to'xtatish, agar munosabatga kirib, depressiyaga, xavotirga, qo'rquvga kirib qolgan bo'lsangiz, o'zingizni qutqarish, o'zingizni qo'llab-quvvatlash, o'zingizga mehr berish, uning uchun bizni kursimizga yoziling. Abuzer munosabatdan chiqish kursini abuzerlarga turmushga chiqmaslik, ularni tanib olish kursini biz xalqimizga taqdim qilyapmiz. Abuzer munosabatdan ajrashganlar uchun kurs taklif qilyapmiz. Abuzer munosabatlardan chiqqandan keyin o'zini tiklab olish kurslarini, abuzer munosabatni ichida yashab ajrashmoqchi bo'lmasa, ajrash kerak emas, lekin u joyda o'zini qanday qilib tiklab olish kerak. Mana shu kursni taklif qilyapmiz va abuzerga turmushga chiqmaslik uchun, xavfli turmush qurmaslik uchun qizlarimiz uchun ham 3 kursni taklif qilyapmiz. Demak, bu kurslarga murojaat qilib o'qishlari va bu munosabatlarni qanaqa hal qilish kerak usullarini bevol o'rganishlari mumkin. Bizga murojaat qiling. 99lik 998-22-89 Zebin Sahmedova Xalich universitetini magistranti, klinik psixolog Elchin Tolipov hamda mening jamoam. Klinik psixologlar va psixoterapevt, psixiatrlardan iborat ushbu psixomet klinikasini mahsuloti, loyihasi abuse munosabatlardan chiqib ketish uchun loyiha taklif qilmoqdamiz. Bizga murojaat qiling. Hayotingiz hech qachon psixologik bosimlar, haqoratlar ichida o'tmasligi uchun nima qilish kerakligini aniq o'rgata olamiz.